Siz treydersiz, bu videoni siz uchun ko'rishingiz kerak. Demak, boshladik. Bu videoda man trend liniyadan siz bilmagan eng kuchli entry turini ko'rsatib, bu videodan keyin siz aniq like, comment, подписка, repost tugmalarini bosib qo'yasiz. Qani, ketdi. Entry qila olmagan bo'lsak yoki entry qilgan bo'lsak, доливка qilish imkoniyati. Har bitta minimum yasalishidan oldin bozorda ma'lum bir holatda impuls harakati bo'ladi. Impulsdan keyin yana bitta minimum yasaydi, keyin uni yana impuls bilan break qiladi va undan keyingi holatlar bizaga qiziq. Bizaga impulsdan oldingi birinchi minimum va undan keyingi ikkinchi minimum, albatta ikkinchi minimumdan keyin bitta impuls harakati bo'lgan bo'lishi kerak. Demak, ikkita minimumni tutashtirsak, uchinchi impuls harakatini ko'rishimiz mumkin. Real grafikda hozir men sizlarga buni ko'rsatib beraman. E'tibor beradigan bo'lsak, mana bu yerda разворот bor, undan keyingi impuls harakatidan oldingi minimum va market tushishi, market tushganda ikkinchi minimum shakllantirishi, impuls harakat va ikkita minimum tutashtiramiz, uchinchi minimum reaksiya zonasi. Xulosa, demak, bizada hamma qonun qoida bor. Ikkita minimumni tutashtirsak, uchinchi zonamiz kelib chiqadi. Va undan keyingi harakatda ham mana ko'rishimiz mumkin: impuls, impulsdan keyingi harakat va ikkinchi reaksiya zona va uchinchi reaksiya zona. Agar siz marketda entry qila olmagan bo'lsangiz, bu доливка uchun minimal stop loss nisbatida ishlatishingiz mumkin. Tanlov o'zingizga bog'liq. Keyin kontentlarni o'tkazib olmaslik uchun like, comment, подписка tugmalarini bosib qo'yamiz. Rahmat, salomat bo'linglar.